فرش التراب يضمني. واقعي سورستا الله تعالى ايتدي. السابقون السابقون. الله بربرلار بلان مسابقة قلدگان لارن مخته يبدي. سباق مسابقة لشش ديگانه. Alloh bir-birlari bilan yaxshilikda musobaqalashadiganlarni maqtayapti. Dunyo matolariga musobaqalashishni emas. Yo'q. Va peshqadamlar, peshqadamlar deydi Alloh. Boshqalardan o'zib ketganlar. Nimada? Yaxshi amallarda. Bir-birlari bilan jannatga musobaqalashish. Jannatning oliy darajalariga musobaqalashish. Yo'q, musulmon inson menga jannatda oddiygina bir joy ham bo'laveradi demaydi. Mu'min odam hammadan o'zib ketib Firdavs aliy jannatiga kirishni xohlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Manna was'alu al-Firdaws al-a'la." Allohdan jannatdan so'rasangiz, undan eng baland darajasini, bu esa Firdavs jannatdan so'ranglar. Chunki bu mu'min insonning sifatlaridan. Mu'minlar bu peshqadamlar. Ular har doim bir-birlaridan yaxshilikda o'zib ketmoqchi bo'ladilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam paytida 2 kishi bo'lgan. Payg'ambarimiz ular haqida aytib berdilar. Ular nima qilmasinlar, bir-birlari bilan musobaqalashar edilar. Ular bir-birlarini Alloh uchun yaxshi ko'rishar edi. Ular namoz o'qisalar, namozni musobaqa qilishar edi. Tunlari bilan namoz o'qishar edi. Roza tutsalar, musobaqa qilishar edi. Ularning biri ikkinchisi 2 kun roza tutganini eshitsa, u 3 kun roza tutar edi. Birodari har dushanba va payshanba kunlari roza tutayotganini eshitsa, unisi kunora roza tutishni boshlar edi. Ularning biri moldan qanchadir sadaqa qilsa, ikkinchisi undan-da ko'proq sadaqa qilar edi. Bir kuni ular jihodga chiqishdi. Ular musulmonlarga hujum qilayotgan odamlar bilan jang qilgan otlanishdi. Musulmonlarga hujum qilib, zulm qilayotganlarga qarshi, mazlumlarni uylaridan haydayotganlarga qarshi, ular mana shu jannatning eng oliy darajasiga erishish uchun eng yaxshi imkoniyat deb o'ylashdi. Chunki Alloh zaif mazlumlarni himoya qiladiganlarni yaxshi ko'radi. Shunday qilib ular urush joyiga yetib kelishdi va jang qilishni boshlashdi. Ular bir-birlarini yo'qotib qo'ymagunlaricha. O'sha dushmanlar, o'sha zolimlar ularning birini asirlikka tushirdi. Keyin esa uni qarorgohlariga olib borib, azoblashni boshlashdi. Qiynashni boshlashdi. Ular uni har safar azoblar ekan, u kulishni boshlar edi. Shuni mushriklar, "Nega kulyapsan?" deyishdi. "Biz seni qiynayapmiz, seni joning uzilyapti." U aytdiki, men alhamdulillah shahid bo'lib vafot etib, birodarimdan jannatga o'zib ketayotganim uchun kulyapman. Mana shu, men undan o'zib ketaman. Ular shunda bu qanday? Sizlarga nima bo'lgan o'zi? Siz musulmonlarga nima bo'lgan o'zi? Sendan oldin biz qo'lga tushirgan odam ham o'lishdan oldin xuddi shu gaplarni aytgan edi deyishdi. Shunda u birodari undan o'zib ketganini eshitib yig'lashni boshladi va shu onda joni uzildi. Alloh aytdiki, ular bir-birlarini jannatda uchratishdi. Jannatga mushtoq bo'lganlar u uchun harakat qilishadi. U uchun intilishadi. Islomdagi birodarlarim va opa-singillarim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu dunyodagi mu'minni ta'riflab berdilar va aytdilarki, "Dunyo sijnul mu'min va jannatul kafir." Dunyo bu mu'minning qamog'i. Kofirning jannati. Allohga kofir bo'lgan odamning. Ha, bu ular uchun jannat. Chunki ular bu yashayotgan hayotlari yagona hayot deb o'ylashadi. Birgina hayot, ular aytishganday qisqa hayot, bir marotaba yashaymiz, mazzani qilib olaylik deyishadi. Ularning boradigan joylari do'zaxga nisbatan dunyo ular uchun jannat. Mu'minlar uchun esa dunyo, ular boradigan joylari jannatga nisbatan qanchalik rohatda yashashsa ham, dunyo ular uchun qamoq. Dunyodagi barcha narsalar mu'minni harom ishni qilishga chaqiradi. Dunyo bizni Allohga to'g'ri va xolis ibodat qilishimizni qiyinlashtiradi. Ayniqsa hozir bizning vaqtimizda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qobidu ala dinihi kal qobidu ala jamratin min nar." Hali shunday vaqtlar keladiki, dinini ushlagan odam qo'lda cho'qni ushlagan odam kabi bo'ladi. Juda ham qiyin birodarlarim, opa-singillarim. Lekin oxiratda u uchun qanchalik katta mukofot borligini bilgan odam uchun bu unchalik ham qiyin emas. Yo'q, Allohga qasam. Anta rajai abghi.